Assalamu alaikum, hurmatli tomoshabinlar. Nima gapdi kanalga xush kelibsiz. Va'da berganimizdek, mana Boymurod aka Jimmy nomlariga keldik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, vatandoshlar, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston hamda musulmonlar. Sizlarni yakshanba kuni Navruz bayramiga taklif etamiz. Yaxshi-yaxshi ijodlar sizlar uchun. Marhamat kutamiz soat. Xolosa metro prospekt prosvechenie, adresan prospekt prosvechenie, dom 23. Metrodan chiqib 3 minut yuriladi. O'sha joyda ko'rishamiz. Sumalak bir kun oldin boshlanadi. Sumalak keladiganda ham o'sha adresga kelasizlar. Xolosa hammasi ko'tki bo'ladi. O'zbekcha, tojikcha, ruscha, inglischa qo'shilar ham bo'ladi. Xolosa aziz bo'lar. Hammani bayramda kutamiz. Ko'rishguncha xayr. Nam goro ki na ka lo ki duniya hai dil walo ki.